Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsizlar. Mana bugun biz sizlarga Buxoro viloyati parkining ichidan kaptar narxlarini yoritib boramiz. Videolarimizda kamchiligi bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Dollar kursiga keladigan bo'lsak, 1 million 100 bo'lyapti. Go'sht narxi 72 ming so'm. Hafta kunlaridan yakshanba 19-iyun. Nechi pul ekan tog'ajon? Assalomu alaykum. Mana shu oqi. Oq buxarisizki mi nima ekan? Toza buxariski deydilarmi? Toza buxariski. Mana bu patchalariga jigarcha qo'shilgan nechi pul bular? 40 ming. 40 ming oyoqchalari navlari. 40 ming. Buxaris, toza buxariski nechi pul? Bu nechi soat o'ynaydi? 5 soat. 2-3 soat. 2-3 soat o'ynaydi. Toza buxariski nechi pul? 40 ming. 40 ming demak. Siz bunga nechi pul beryapsiz endi? 300 mingga beryapman. 300 ming mana. Oyoqchalarimda ushlanibdi. Patchalar bilan bir tomosha qilsinlar mana. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul ekan bular? 100 mingdan donaga, donaga 100 mingdan toza buxariski ular, oqlar. Ularichi? Hammasi. Toza buxariski. Men faqat oqini toza buxariski deb o'ylasam, mana har xil buxariskilar ham bor ekan. 300 ming so'mdan aytilyapti mana. Zoti nima bulani? Zoq, chilli. Mana bu oq buxariski. Mana oq 50 ming 300 ming so'mdan. Telefon raqam berasizlarmi unga oqga? Oqga telefon raqam berasizlarmi? Tuxsan uchlik ha. 127 28 31 marhamat shu raqamlar bilan bog'lanaverasizlar demak. Har xil 100 ming, 50 ming, 200 ming, 100 ming, 50 ming. Mana bu qorachasi. Mana bu eronlar 200 ming hali. Bosh sariqlar ha? Ha, bosh sariqlar. Keling mana. O'ynashi nechi soat? O'ynaydi, uchadi, 3 soat uchadi. 3 soat. Telefon raqam beringda. 65. 65 ha. 221 7120. Marhamat, mana shu raqamlar bilan bog'lanaverasizlar. Zotini ayting to'g'ri buni. Chinni, ha? O'ynashi nechi soat? Bozgadan ash. Se soat, 4 soat, 3 soat, 4 soat osmondan tushmay o'ynaydi dedilar. Bularning zotini aytib o'tib keting. Chaqir juvon ha? Chaqir juvon. Bular ham 4 soat, 5 soat o'ynab beradi. Puli nechi pul? 50 ming so'm aytilyapti mana mana marhamat. Zonasi. Telefon raqam berasizmi? Nomer aton. Memonamda? Maqtaga deydiki o'yna 4 soat 5 soat bo'zi mekunadi debdi. 4 soat 5 soat o'ynaydi deyapsiz. Deydi, o'ynaydi bo'lmasa men olaman deydi-da. Nomerim keyin topolmaydi bo'lmasa. Ayting. 93-lik. 659 45 54. Marhamat shu raqamlar bilan bog'lanaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Nechi pul ekan bu? Egasi yo'q buni. Egasi yo'q ekan. Egasi borligidan olaveramiz. Nechi pul ekan bu? 50-dan demak. Zotini ayting, o'ynashi. Chinni, zo'q, kuyi. 3 soat 4 soat osmondan tushmay o'ynaydi demak. Mana. Nechi pul ekan bular? 100 ming so'm mana. Ana sen qancha yubiysan? Ayg'uncha bu ham shu. Ha. 100 ming so'mdan aytilyapti zo'rnachilar. Zo'q, chinni, buxoriski zotlardan hammasidan bor ekan. Marhamat, bog'lanaverasizlar. Champul bo'lsa qayin so'mlik. Salom shuma. Chimishmi? Champul. 150 ming jupta.
150,000. Aka o'zini ham oling da. Akani o'zida kerak. Bular nech pullar? Narimon Rinatov. Narimon Rinatov. O'ynash qancha? O'ynash nechta va? 2 soat. Ha, 2 soat yo'g'li yoshki bular. 1 soat o'yna beraman? Ha, 1 soat yo'g'li. 1 soat. Qistirganga qarab o'yna beradi. Qistirganga qarab o'yna beradi dedilar mana. Gapni ham o'vladim. Hozirda endi qo'lingizdan o'tdim. Bostirib kelaveradi deb aslida. Bular nechi bo'ldan? Bular nechi bo'ldan? O tez bir xil gedi. Chambilin o? Chambilin 100,000 da. Oq Buxarski. Ha, YouTube-ga. Rinat. Seshanba kuni chiqar. Assalomu alaykum. 100,000 so'mdan aytilyapti. Ya mana bu gün. Tambul. Nech pul ekan bu qo'lingizda? Kinoshdanga bitta 100,000 deb. 100,000? 100,000 aytilyapti mana. Eranski bu. Eranski. O'ynashi. O'ynaydigan bu jildi ham. O'ynaydi ham garantiyasi bor. 100,000 so'mdan aytilyapti. Hamma bulardan endi o'yin. Bular nech pul ekan? Ha, men kinoshdanman. Çampulu da sina. Kadın aç. Yağmen sarı zor. 100,000 sömden aytılı yaptı bana donak. Donak'a 100,000 sömden. Bular çe? 20,000 sömden. 20,000 sömden donak'a bana marka var. Yok. Assalomu alaykum, salom shumo, qancha pul bo'lasina? 50,000, 100,000, 100,000. 50,000, 100,000 aytilyapti mana donaga. Nechi pullar ekan, bular kimdan ekan? Egasi yo'q ekan. Kimdan ekan tog'a sizdanmi? Nech pul ekan? Kaptarlar. Chaqirlar 100,000. Chaqirlar 100,000 so'mdan. Ko'klachi? Ko'klar 500,000. Ko'klar 500,000 so'm donaga. Telefon juptiga dega. Telefon raqam beringda. 90. 90 ha. 712. 712. 57,58. 57,58. Marhamat, shu raqamlar bilan bog'lanaverasizlar demak. Mana keyingi kaptarlarga o'tdik. Nech puldan ekan bular? Kimdan ekan? Bular sherik egasi. Rasul Gavlerga o'zi aytadi, keladi, kerak. Hozir sotdikmi? Ha, yaxshi bo'lsan. Nech pul ekan bular? Ko'klada? 50,000, 100,000. 50,000, 100,000 demak. Alabaylar nech pul? Alabaymi nima aka? Nech pul? 200,000 bular 100,000 dan bo'ladi. Champul bilasizmi? Champulino. 500,000 so'm juptiga demak. Juptiga 500,000 so'm aytilyapti mana marhamat. O'yini nech soat tog'ajon? Javobi. O'yiniga, o'ynashiga. O'yinik konkretni. 2 soat o'ynaymi? 2 soat o'ynamaydi, 2 soat uchadi. Uchadi-da? Yo'q, ha. 2 soat kaftaram o'ynaydimi? 1 soat uchami xa? 1 soat uchadi, kuniga uchadi. 2 soat o'ynaydi. Mana. Mana. 2 soat yo'q, biz yez beradi. Bular nechi pullar? Mana shu qoralari. Qoralar 300,000 para. Paraga 300,000 so'mdan aytilyapti. Mana bularchi? Mana shular, mana shu ikkitasi. Boshchasi yana ular bor-ku? Bu sariqlar 300,000. Sariqlar 300,000. Mana bu 500,000. 500,000. Mana shu nizot nima, mana shu boshqa? Chaqir.
Çakır bana. Karakhan'ı bir yoka, karamada bir yoka. Ona. Narim oda. Kaysar. Oda daklaş çıkmaz. Bunlar ne çipinden eken tamam? Bu cüceleri 100.000'den 150.000'den bu. 100.000'den 150.000'den cüceler aykırı yaptım ana merhamet. Çampılı bıdasın ya? 50.000'den 50.000'den aykırı yaptım ana merhamet. 50.000'den. Bunlar ne çipin eken? Bunlar ama 50.000 semden ana merhamet. Çampul biliyorsun. Aha. Mana rahmat azobnasizlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Videoda kamchiligi bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Kaftarlarni, zo'rlari hammasi chiqqan. Bir xil ekan hamma joyda narx-navolari. Bog'lanaverasizlar, telefon raqamlari bilan olib berdik sizlarga. Videolarimizni o'tkazib. Bu kichik bola necha pul ekanmi? Bitta bolasi 100 ming so'mdan mana. Zoti nima bulani? Nima? Spanel. Spanel mana marhamat. Telefon raqam beringda. 97 lekan. Kichiklaring qancha? 303 7787. 7787 marhamat shu raqamlar bilan bog'lanaverasizlar. Thank you.